Hurmatli YouTube kuzatuvchilari, mana bizni komandamiz yo'lda, Sochi shahrida ketyapti. Yo'ldamiz, hamma xudo xohlasa oz qoldi. Oz fursatlar ichida xudo xohlasa граница ga ham yeta olamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Hammalaringga kirib kelayotgan yangi yil ayyomlari yangiliklar olib kelsin. Boringlarga shukur, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan xayrlashmaymiz, hali ko'p qiladigan ishlarimiz va tomosha qilib, bir maza qilib qiladigan ishlarimiz ko'p. Charchamanglar. Ana orqada sheriklar. Mana shu uyda Sochi shahri ekan, mana o'tib ketyapmiz ichidan. Mana.